Hamiga assalomu alaykum aziz obunachilar aziz yurtdoshlar har doimdek sizlar bilan doktor sabirov va bizni musofirchilikdan turib ketayotgan do'stlarimiz aka ukalarimiz sizlarga ham отдельно assalomu alaykum azizlar to'g'risi ko'p vaqt bo'ldi video ko'rmadim. to'g'risi tushunasizlar degan umiddaman xudo xohlasa endi bundan keyin videoroliklarimizni tez tez chiqarishga harakat qilamiz albatta bu videoroliklarimiz sizlar uchun sizning sog'ligingiz uchun va eng keraklisi sizni tibbiyot tomonlama bilimingizni oshirish uchun qilinayotgan xatti harakatlar albatta bizni qo'llab quvvatlaysiz degan umiddamiz mana shu videoga layk bosib kanalimizga obuna bo'lib komentariyalarni to'ldirib tashlaysiz degan umiddamiz azizlar endi hozirgi kundagi juda ham muammo desak ham bo'laveradi bu ommolashib borayotgan protein va steroid mahsulotlari albatta hozirgi kunda akalarimiz ukalarimiz qochoq bo'laman deb har xil mana shu mahsulotlarni iste'mol qilishyapti albatta bu mahsulotlar bir tarafdan e, mana shu muskullarga foyda berayotgan bo'lsa ikkinchi tarafdan sizni organizmingizga to'g'ri tushundingiz organizmingizga salbiy ta'sir ko'rsatishi mumkin bugun sizlarga mana shu haqida tushuntirib beraman ya'ni mana shu steroid mahsulotlarini ko'p miqdorda iste'mol qilib yursangiz sizni organizmingiz ya'ni jinsiy tarafingiz qanday o'zgarishlarga duch kelishi mumkinligi haqida aytib beraman unda bo'lmasa boshladik azizlar hozir sizlarga sizni qachok qiladigan ya'ni steroid garmonlari proteinlarni organizmga qanday ta'sir qilishini tushuntirib beraman bundan oldin esa albatta normasini bilish kerak agar normasini bilmasak hozir tushuntirganimni bilmay qolishingiz mumkin albatta bu steroid gormonlar kerak bo'lsa sizni jinsiy holatingizni yaxshi turmasligini keyinchalik bepushtlikkacha olib kelishi mumkin qariunda azizlar hozir sizlarga oddiy qilib oddiy qilib xalq tilida tushunadigan qilib tushuntirib beraman bu organizm ya'ni albatta odam organizmini miya boshqaradi miyamiz bizni tuxumlarimizga signal beradi hamma yerga signal bergani kabi tuxumlarga ham signal beradi u yerdan testosteron garmoni ishlab chiqiladi testosteron albatta bu androgen garmon hisoblanadi bu garmon juda ham katta rol o'ynaydi bizni organizmimizda ya'ni mushaklarni suyaklarni mustahkamlab rivojlantirib beradigan yani, garmon undan tashqari esa bu sizni spermatog ham ishtirok etadi bu degani nima bu testosteron garmoni spermatozod ishlab chiqarishda juda ham katta rol o'ynaydi endi tasavvur qiling bu garmon ishlab chiqarildi ishlab chiqarilyapti signaldan keyin albatta bu постоянны ishlab chiqarilib yotmaydi shuning uchun testosteron garmoni miyaga обратный svyaz beradi отрицательный обратный svyaz beradi bo'ldi to'xtat men normadaman ishlab chiqarildim yetarli organizmga hozircha keyin signal berasan men məhkə kamaygandan məhkə keyin dedi. miya ham bunga ishonadi bo'ldi to'xtaydi keyin signal berishni bu oddiy fiziologik jarayon endi endi siz siz tashqaridan sizni mana e, shu steroid garmonlarni proteinlarni qabul qilyapsiz mana qabul qilyapsiz to'g'rimi bu albatta sizdagi mushaklarni mana shu mushaklarni undan keyin esa suyaklarni rivojlanishida e, muskullarning chiqishida katta rol o'ynaydi и e, sizda mana shunga o'xshagan mushaklar paydo bo'la boshlaydi yaxshiku deyishingiz mumkin to'xtang bu gapni aytishdan oldin bundan keyin nima bo'lishini bilib oling boya aytganimdek testosteron garmoni miyaga javob berayotgan edi to'xta signal berma deb siz tasavvur de qiling bu garmon og'izdan kiryapti ya'ni buni qabul qilyapmiz bu yerdan u sintez bo'lmayapti nimaga sababi mana shu tashqaridan kelayotgan garmon miyaga signal beryapti ishlab chiqma man o'zim borman deyapti sizni moyaklaringiz ishlab chiqmagandan keyin testosteron garmonini u yerda moyaklaringiz kerak bo'lsa atrofiyaga kichrayib qolishiga ham ularni funksiyasi o'z funksiyasini bajarmaslikkacha olib kelishi mumkin bu esa bepushtlikka ya'ni spirntozod ishlab chiqmagandan keyin bepusht albatta keyin jinsiy holatini toshdek qotmaslikka ke, olib keladi shuning uchun azizlar bu garmonlarni iste'mol qilishdan oldin albatta vrach bilan maslahatlashib dozasida o'z dozasida normada ko'p bo'lmagan va ko'p vaqt bo'lmagan ya'ni ko'p vaqt davomida ichmaslikka e, ichmaslikni tavsiya etaman oddiy qilib tushuntirib berdim tushundingiz degan umiddamiz azizlar agar e, savolingiz bo'lsa kommentariyaga qoldirishingiz mumkin bu garmonlarni ko'p miqdorda ichsangiz va ko'p vaqt davomida ichsangiz kerak bo'lsa sizni bepushtlikka va jinsiy zaiflikka olib kelishi mumkin ya'ni impotensiyaga olib kelishi mumkin shuning uchun sog'ligingizga e'tiborli bo'ling har doim o'zingizni sog'ligingizga qarab yuring sizlar bilan doktor sabirov bo'ldi kanalimga obuna bo'lish esdan chiqmasin ha aytgancha kommentariyani portlatib tashlaysiz degan umiddaman xayr salomat bo'ling bizni kuchrathishda davom eting azizlar